qatnashganda yordam. O'rindiq qiyinchiligini tik holatga keltirib, stolchani yig'ib, qopni kemalarni taqib. E'tiboringiz uchun rahmat. Dami gospoda, мы готовы к вам. Вы видите, что ремни безопасности застегнуты. Стенка кресла на вертикальном положении, дверь закрыта. Благодарю вас за внимание. Next suggestion, very recommend. Make sure you sit on the bus. Sit back it up, straight table is off. Thank you. Shahrning xalqaro aeroportiga kelib qoldi. Havoning harorati 34 daraja edi. O'z joyingizdan turmasligingizni iltimos qilamiz. Kamarlar taqilgan tablo chirog'i o'chguniga qadar xavfsizlik kamarlari taqilgan holda bo'lishi kerak. Iltimos, samolyot taxtida shaxsiy buyumlaringizni unutmang. Kema komandiri Mamatkazin Anatoliy va ekipaj a'zolari nomidan O'zbekiston havo yo'llari aviakompaniyasi xizmatlaridan foydalanganingiz uchun sizga minnatdorchilik bildiramiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr. Дамы и господа, наш самолет пройдет по капсулу в международном аэропорту города Ургенч. Температура воздуха плюс 34 градуса. Просим вас не вставать со своих мест. Ремни безопасности должны быть застегнуты. До выключения цветового табло застегните ремни. Не забывайте, пожалуйста, личные вещи на борту. От имени командира Мамонтказина Анатолия и экипажа благодарю вас за то, что воспользовались услугами авиакомпании «Узбекистан Хавайлара». Благодарю вас за внимание. До свидания. Ladies and gentlemen, our plane has just landed at Ургенч International Airport. Temperature is plus 34 degrees Celsius. Please remain seated. Your seatbelt must be fastened until the seatbelt sign is off. Don't leave your personal belongings on board the aircraft. On behalf of Captain Anatoliy Mamatkazin and the crew, we thank you for choosing Uzbekistan Airways Air Company. Thank you. Goodbye.